Bugun bosh prokuror Nig'matulla Yo'ldoshev boshchiligida korrupsiya holatlari bo'yicha yig'ilish bo'lib o'tdi. Bosh prokuror hududlar va tashkilotlardagi korrupsiya holatlari haqida so'z yuritdi. Ta'assufki, respublikamizda o'tgan 2 yilda 1986 nafar mansabdor shaxs korrupsiya va jinoyatlarni sodir etganligi uchun jinoiy javobgarlikka tortilgan. Bunday jinoyatlar oqibatida yetkazilgan moddiy zarar miqdori 2 trillion so'mdan oshgan deydi bosh prokuror. Yig'ilishda prokuraturaning nazorat tadbirlari hamda tergov natijalari tahlili asosida korrupsiya eng ko'p uchrayotgan sohalar, vazirlik va idoralar kesimida aniq misollar va raqamlarda ko'rsatib berildi. Ta'kidlanishicha, iqtisodiy sohadagi korrupsiyaviy holatlar asosan byudjet mablag'laridan foydalanish jarayonida sodir etilmoqda. O'tgan 2 yilda respublika bo'yicha 371 milliard so'm byudjet mablag'lari talon-taroj qilingan holatlar aniqlanib, bu qilmishlar uchun 2477 nafar shaxslar jinoiy javobgarlikka tortilgan. Byudjet mablag'larining ratsional taqsimlanishi va maqsadli ishlatilishi yuzasidan davlat nazoratiga mas'ul moliya organlarida yuklatilgan vazifalar talab darajasida bajarilmayotganligi tanqid ostiga olindi. Jumladan, moliya organlarining byudjet sarfini to'laqonli nazorat qilishiga tizimdagi korrupsiya holatlari ham to'sqinlik qilmoqda, deydi Nig'matulla Yo'ldoshev. Ma'lumotlarga ko'ra, o'tgan 2 yilda moliya organlarining 41 nafar xodimi korrupsiya holatlari uchun jinoiy javobgarlikka tortilgan. Masalan, Davlat moliyaviy nazorati departamentining Surxondaryo viloyati boshqarmasi bosh nazoratchi taftishchisi Uzun qurilish kollejidan aniqlangan 265 million so'mlik kamomatni yashirish evaziga kollej bosh hisobchisidan 2000 dollar va 500 ming so'm olganligi uchun sud hukmi bilan jazoga tortilgan. Yoki g'aznachilikning Andijon viloyati boshqarmasi mansabdor shaxslari xodimlarga ish haqi berish vaji bilan bankdan 1 milliard so'm ortiqcha pul olishga erishib, uni shaxsiy ehtiyojlari uchun sarflab yuborganligi yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov o'tkazilmoqda, dedi bosh prokuror. Ta'kidlanishicha, vazirlik tizimidagi byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasining 22 nafar xodimi pensiya uchun ajratilgan mablag'larni talon-taroj qilganligi va boshqa suiiste'molliklar uchun jinoiy javobgarlikka tortilgan. Jamg'armaning Piskent tumani bo'limi bosh inspektori Xalq banki kassiri bilan birga 142 nafar vafot etgan fuqarolar nomiga pensiya rasmiylashtirib, jami 86 million so'mni o'zlashtirib yuborgan. Bosh prokurorning ma'lum qilishicha, Ark bloq bojxona posti boshlig'i boshchiligidagi bir guruh bojxona xodimlari pora evaziga turli subyektlar tomonidan import qilingan tovarlar qiymatini pasaytirib ko'rsatib, davlat manfaatlariga qariyb 9 milliard so'm zarar yetkazgan. Tergov jarayonida post boshlig'ining uyida o'tkazilgan tintuv davomida pora sifatida olingan 311 ming AQSh dollari naqd pul miqdorida olingan. Bundan tashqari, jinoiy yo'l bilan topilgan pullar evaziga Bo'stonliq tumanida 8 sotixli dala hovli qurilganligi, Toshkent City majmuasidan 2 xonadon va 1 noturar joy hamda Captiva avtomashinasini sotib olganligi aniqlangan. Bosh prokuror shuningdek, Madaniyat vazirligining ayrim mansabdorlari o'ziga xos jinoiy sxema yaratishgani haqida ham to'xtalib o'tdi. Muqaddam o'g'irlik va talon-torojlik jinoyatlari uchun 7 yil ozodlikdan mahrum etish jazosini o'tab chiqqan I ismli shaxs 2019 yil fevral oyida vazirlik bosh hisobchisi lavozimiga tayinlangan. Byudjetni o'marishda qulay imkoniyatni qo'lga kiritgan I dastlab ishni tanishlari Yo va K bilan jinoiy reja tuzishdan boshlaydi. Rejaga ko'ra, I vazirlik xaridlarini fuqaro K va uning yaqinlariga tegishli firmalarga berish uchun 26 ming dollar ulush oladi. Shundan so'ng, vazirlik tizimidagi teatr, madaniyat uylari va boshqa tashkilotlarga zarur grim mahsulotlari uchun tanishi K ga tegishli firmalarga 2.6 milliard so'm o'tkazib beriladi. O'z navbatida bu firmalar grim o'rniga Urikzor bozoridan 264 million so'mga arzon va sifatsiz kosmetika mahsulotlarini sotib olib, uni grim ekanligi haqida soxta hujjatlar tuzib, vazirlikka topshiradi. Vazirlik esa madaniyat muassasalariga umuman kerak bo'lmagan bu mahsulotlarni grim sifatida soxta hujjat qilib, ularga yetkazib beradi.
Sxemaga ko'ra mahsulot narxi hujjatlarda bir necha barobar qimmat ko'rsatilib, 2.3 milliard so'm mablag' talon-taroj qilingan. Vazirlik ishlar boshqarmasi boshlig'i O, teatr va musiqa maktablariga aslida yetkazib berilmagan mebel va musiqa anjomlari yetkazib berilganligi haqida soxta hujjatlar tuzib, 1.7 milliard so'mni o'ziga tanish firmalarga o'tkazib, talon-taroj qilgan.